Bundan oldingi ko'rgan история ngizni man o'zimni hamkasblarimni yoki massaj sohasiga ishlaydigan ijodkor, natijasi bor odamlarni doim qo'llab quvvatlayman va bu ukamizni ham shunaqa massaj sohasi, ДЦП bolalar bo'yicha ishlash bo'yicha ham natijalari juda yam yaxshi va shu ukamizni onlayn kurs qilgan ekanlar. Sizlarga tavsiya bermoqchiman: massajchimisiz, ДЦП farzandingiz bormi yoki oddiy onalar ham bu kurs sotib olishi mumkin bo'ladi. Ma'lumotlarni ko'rdinglar, man tavsiya beraman sizlarga, olinglar. Massaj sohasida har qanaqa yengillikni massajchi ham, ДЦП bor onalar ham olishi mumkin yoki hech qanaqa oddiy farzandingiz bormi, sog'lommi, o'sha bolalarga ham bu narsa kerak kurs. O'shaning uchun shu onlayn kursligini sotib olinglar, tavsiya beramiz va profillarni отметка qilib qo'yaman. O'tib hamma ma'lumotlarni o'zlaridan so'rasanglar, sizlarga beradilar. Judayam foydali va manfaatli va eng kerak, eng to'g'ri pul kirgizgan, investitsiya qilgan joyingizdan biri bo'ladi, xudo xohlasa, shu tanlagan yo'l.